Assalomu alaykum, chorva baraka YouTube kanalimiz obunachilari hamda kuzatuvchilari. Mana bugun to'r bosh baxma bo'zakchalarimiz kelgan, shularda videosini qilib berishga harakat qilamiz. Bugungi sanamizni eslatib o'tamiz. Bugun 15-avgust 2023-yil hafta kuniga esa seyshanba. Birinchida turgan olashvechamiz bo'ylari 1.2, 1.3 deb beryapti. 1 metrga olaverasizlar. Orqa boshlaridan oladigan bo'lsa, bellari, yelkalari o'ta keng. Oyoq qo'llari baquvvat. Kallalarini oladigan bo'lsak, oqsunishi kallalarini ko'rsataylik. Oyoq qo'llari o'ta tikki, o'ta baquvvat bo'zachamiz. Bo'zachamizning narxiga keladigan bo'lsak, bo'zachamiz o'ta arzon qilib beramiz. Bo'zachamizning narxi 7 million 200 ming so'm. Ozgina kami bor. Ikkinchi ola bo'zachamiz, shvetchamiz biroz arg'iroq baxma bo'zachamiz. Yeb ichishlari joyida, oyoq qo'llari joyida, orqalari mana ko'radigan bo'lsak, buni bo'ylari 1.20 ni beryapti. Bu bo'zachamiz ham holatidan ko'rishimiz mumkin. Narxiga keladigan bo'lsak, bu bo'zachamiz narxi o'ta arzon narxda aytamiz. 8 million 600 ming so'm, ozgina kami bor. Oq shvet bo'zachamiz, 3-chi bo'zachamiz. Kallalaridan ko'rishingiz mumkin. Orqalari keng. Chiroyli holatda. Bu bo'zachamizning narxiga keladigan bo'lsak, bo'zachamizning narxi bo'ylarini aytib o'tib ketamiz. Bo'ylari 1.10, 1.12 beryapti. 1.10 ga olaverasiz. Oyoq qo'llari o'ta baquvvat, mana sheriga sarg'il svetda, qizil svetda, oq tumshuq, kallalari yeb ichishlarini ko'rishingiz mumkin. Bu bo'zachamiz mana orqalaridan ko'rsatadigan bo'lsak, oyoq qo'llar va quvvat shvetchalarimiz. Ikkovining narxi bir xil, bo'ylari bir xil. Jup olaman degan akalarimizga ham arzonroq qilib beradi. Vodiy bo'ylab arg'amchi nuqtalari dastavkalarini kelishgan holatda tashab yetkazib beramiz. Ikkov bo'zachamiz narxiga keladigan bo'lsa, yakkalab olaman degan akalarimizga 9 million so'mdan ozgina kami bor. Jup olaman degan akalarimizga undan ham arzon qilib gaplashib yetkazib beramiz. Mollarni holatini ko'ryapsizlar, mana oyoq qo'llari, bellari o'ziga yarashgan chiroyli bo'zakchalar. Manzilni eslatib o'tamiz. Manzil Andijon viloyati Asaka tumani. Telefon raqamlarimiz 99 kodi bilan 430-88-53. Qiziquvchi akalarimiz bemalol telefon qilib bog'lanishlari mumkin. Narxlarini yo'lida qilib kelishtirib beramiz. Bo'zaklarimiz nihoyatda chiroyli bo'zakchalar.